Xitoyning Sharq Turkiston xalqiga qaratgan sistemalik assimilyatsiya siyosatining eng ro'shan misoli bo'lgan jazo lagerlariga yangilik qo'shildi. 2022 yil 10 ayning 4-kuni Sharq Turkistonda tarqalgan va ommaviy taratqularda tarqalgan silla yangi lagerlarning silinganligini ko'rsatib berdi. Sindi Sharq Turkistonda Uyg'ur uchun yasalgan g'oyat zo'r lagerlar ko'rsatildi. Gerçi Xitoy doiralari jazo lagerlarining Xitoy virusi karantin markazi ekanligini e'lon qilgan bo'lsa-mu, ammo bu lagerlarning jazo lageri ekanligi ilgari surildi. Dünya Uyghur Qurultayıning ijtimoiy aloqa to'rida ham bahrilangan uchurga qaraganda, Dünya Uyghur Qurultayı raisi Dolqin esa Uyg'urlarning kishilik huquq ko'rishida ko'rsatgan boturlik va bo'shashmas ro'yi bilan Germaniyaning Göttingendagi xalqaro tahdidga uchirgan xalq jamiyatining faxriy a'zoligiga erishgan. Dolqin esa o'zi qatnashgan bir guruh yig'iniga qilgan so'zida Uyg'ur qirg'inchiligi va nima uchun zo'r besimga qarmay faoliyatni davomlashtirayotganligi to'g'risida so'z qildi. O mundaq dedi: "Men erkin yashayman. Men bir ish qila olmayman va cho'qim qilishim kerak. Uyg'ur qirg'inchiligiga qarshi bir ish qilishim mening axloqiy majburiyatim." Xitoy Kompartiyasining 20-navbatlik mamlakatlik qurultayi poytaxti Bejingda ochildi. Xitoy raisi Xi Jinping ochilish so'zida biz Tayvanga harbiy kuch ishlatmaslikka va'da bermaymiz dedi. Xi Jinping xalqni partiyaning rahbarligiga agishib, vatanni gullantirish va Xitoycha alaydilikka ega sotsializmni kengaytirishga chaqirdi. U kelgusi 5 yilning muhim hal qilg'uch omil bo'ladiganligini aytdi. Bir hafta davomlashadigan suhbatdan keyin Xi Jinpingning Markaziy komitetining umumiy yig'inida 3-5 yillik vazifa o'tashga saylanadi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Amerikani Ukrainadagi urushni uzartishga urindi deb aybladi. Rossiya rahbari Amerikaning Tayvan qatorliq dunyoning boshqa joylaridagi to'qinishini kuchaytirayotganligini o'ttirg'a qo'ydi. Rossiyaning poytaxti Moskvada o'tkazilgan xalqaro bexatarlik yig'inining ochilish marosimida so'z qilgan Putin, Ukrainaning vaziyati Amerikaning bu to'qinishini uzartishga urinayotganligini ko'rsatib berdi. Amaliyotda ular Osiyo, Afrika va Latin Amerikasidagi to'qinishning yoshirin kuchini oshirayotdi dedi. Uyg'urlarga sistemalik irqiy qirg'inchilik qilayotgan Xitoy davlatining rahbari Xi Jinpingning nopisining qayrishiga qarshi turish uchun tug'ilish nisbatini o'stiradigan siyosatlarni tayyorlaganligini aytdi. Reuters agentligining xabar qilishicha, Xi Jinping biz tug'ilish nisbatini oshirish sistemasini barpo qilib, nopisining qayrishiga taqobil turish uchun aktiv davlat strategiyasini yo'lga qo'yamiz degan. Mutaxassislar 1980-yildan 2015-yilgacha bo'lgan oralikda Xitoyda yo'lga qo'yilgan planliq tug'ilish siyosatining tug'ilish nisbatining tuvallashdagi eng muhim sabab ekanligini ko'rsatdi. Germaniya bosh ministri Olaf Scholz Yevropa ittifoqini kengaytirish chaqirig'ini qayta ta'kidladi. Scholz 30 yoki 36 a'zo davlati va 500 milliondan ortiq erkin va baravar fuqarosi bor Yevropa ittifoqi dunyoda o'zining eg'irligini texmo kuchli his qildira oladi dedi. Yevropa ittifoqining hozir 27 a'zosi bor bo'lib, navbatda ittifoq ichidagi ko'p qism qarorlarni birdek qabul qilishga to'g'ri keladi.